Prezident Tramp bu shoumen har kuni kamida 21 ta yolg'on gapirishini butun dunyo biladi. Zelenskiy masxaraboz ham undan qolaydimi? Zelenskiy Xitoy yetakchisi Si Zinpin Putinga yadro qurolini ishlatishda ultimativniy tarzda taqiq qo'ydi deb bayonot berdi. Zelenskiy nima chakib olgan? Xudo biladi. Tramp xolasa bir deganda urush to'xtaydi. Ukrainada ham, Yaqin Sharqda ham u bu narsani xohlamaydi. Bunga sabab urush qanchalik ko'p bo'lsa, u shunchalik ko'p qurol sotadi. Harbiy sanoat kompleksi ishlaydi. AQSh katta daromad oladi. G'arb bo'lmasa, Rossiya Ukrainani yutib yuboradi. Zelenskiy G'arbning qo'lidagi qo'g'irchoq. Bunga oddiy misol. Bugungi kunda G'arb Ukrainaga sotsialkasidan yeb ichishdan tortib, to urush uchun qurol aslahalargacha pulini to'lab beryapti. Ukraina G'arb quroli bilan urushyapti. G'arbning harbiy mutaxassislari koordinatsiyasi asosida urush ketyapti. Amerikaning texnologik radioelektron kurash sistemalari keng qo'llanilyapti. Amerikaning orbitada 11,000 Starlink sputniklari polniy Rossiyaning ichkarisini aniq nishonga olib beryapti. Sputniklar iskustvenniy intellekt bilan integratsiya qildirib, Rossiyaning havo mudofaa kuchlarini yorib o'tish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bu sputniklar xarajatini Polsha to'lab beryapti. Sputniklar o'chirilsa, Ukraina ko'r bo'lib qoladi. Qo'shimchasiga Shvetsiya va Polsha bu urush davom etishi uchun istribitel samolyotlar beraman deyapti. G'arbning niyati o'sha Rossiyaning imkoniyatini cheklash, holdan toydirish va kuchsizlantirish. Ukraina xalqi afsuski bu o'yinda rasxodniy material. Zelenskiy Putinni provokatsiya qilish uchun va urushni davom ettirish uchun qo'yilgan personaj. U o'z rolini a'lo darajada ijro etyapti. Sizning fikringizcha Putin bu provokatsiyaga